lekin shunga qaramasdan ular oxirgi damigacha o'zi uchun emas, aziz do'stlar, siz uchun, xalqimiz uchun, kelajagimiz uchun kurashdi. O'zi kurash olmagan damlarda u o'tgan kunlar yoki mehrobdan chayon obud ketmonga o'xshagan asarlarini yozib, mana bu asarlarini xalqni ozodlik, mustaqillik uchun kurashiga maydonga tashladi. Bu asarlar xalqimizni ozodligi va istiqloli uchun, baxti, saodati uchun kurashdi. Tafakkuringizni o'stirasiz. Mana shu ulug' zaminni yana qaytaraman. Bu ikki daryo oralig'idagi zamin dunyoni jannati yoki jannat monandi. Sizlar esa shu jannat monand o'lkani yaratuvchi aziz fuqarolari, insonlari, odamlari, ijodkorlari siz. Endi Abdulla Qodiriy 20-asr, 21-asr o'zbek adabiyotini podshosi. Bunga teng keladigan zamonamizda yozuvchi yo'q. Bundan 100 yil avval Usmon Nosir birinchi aytganki, o'zbekning onasi 100 yilda Abdulla Qodiriyda yozuvchini bir marta tug'adi deb aytgan. Haqiqatan ham mana 100 yildan oshdi. Abdulla Qodiriy tug'ilganiga 125 yil bo'ldi. Lekin Abdulla Qodiriyda yozuvchi hali o'zbek adabiyotida paydo bo'lgan yo'q. Men juda ko'p narsaga hayron qolaman. Shu asrimiz boshida o'tgan kunlar birinchi marta chiqqanda, birinchi marta kitob holida chiqarishmoqchi bo'lganda unga muharrir topish olmagan. Muharrir o'sha payt eng katta olimi Fitratga aytishganki, "Men shu o'tgan kunlar romaniga siz muharrir bo'ling" degan. Fitrat aytganki, "Men bu asarga muharrir bo'la olmayman, Abdulla Qodiriyga muharrir bo'la olmayman. Chunki bunga biron joyga bir qalam tegish mumkin emas" degan. O'sha asrimiz boshida Fitratda buyuk donishmand aytganki, "Abdulla Qodiriyga muharrir bo'la olmayman" degan. Mana shu kitob juda ham qiziqki, birinchi chiqqanda Toshkentda o'sha paytda 300 ming aholi yashagan va bir haftada 10 mingta tirajda chiqqan o'tgan kunlar bir haftada tugab ketgan. Odamlar juda ham talash bo'lib bir haftada 10 mingta kitob sotib olishgan Toshkentda. Va oxiri odamlar navbatga kelmaganda birov bir qo'zini yetalab kelgan, bir qo'yni yetalab kelgan Qodiriy uyiga, "Mana shu qo'yni olingiz, siz bitta kitobingizdan bering" degan. Mashu darajada juda ham mashhur, juda ham sevimli bo'lib tarqab ketgan. Endi mana 100 yildan o'tib biz o'ylaymizki, madaniylashib ketdik, ma'naviyatimiz oshdi deyapmiz. Lekin bugungi kunda 6 tomi chiqdi. Hali bironta odam "Mana qani shu Qodiriyni 6 tomi kitobi men olaman" deb talashganini ko'rganim yo'q. 6 tom turibdi, borib so'rasangiz, "Narx qimmat u" deydi. Hozir mana million jamoasini konserti bo'lyapti. Million. Bitta bilet 500 ming so'm. Unga pul bor, odamlar navbat turib o'shanga konsert boryapti. Lekin Qodiriyni 6 tomlik kitobiga xaridor yo'q. Bu qanday bizni ma'naviy tanazzulga, inqirozga uchraganimiz dalolati emasmi? Ha, bugun 125 yilligi bo'lyapti, nishonlanyapti. Bu yozuvchilar uyushmasi qilyapti. Abdulla Qodiriy faqatgina yozuvchi emas, u ma'naviyatimizning otasi. Nega madaniyat vazirligi kelmaydi? Nega ma'naviyat markazining rahbarlari kelmaydi? Nega prezident apparatini mas'ul ma'naviyat bo'yicha mas'ul xodimlari kelmaydi? Abdulla Qodiriydan buyukroq yozuvchimiz yo'q-ku bizda. Nega ular kelib mana shunday turmaydi ozgina? Nega nishonlashmaydi? Meni juda hayratlantirgan, ajablantirgan narsa. Bu hozir ham sal yaxshi bo'ldi. 120 yilligida Abdulla Qodiriyday buyuk zotni 120 yilligida 4 kishi qabristonda duo o'qish bilan nishonlaganmiz. Bor yo'g'i. Bu qanday bu? O'sha ma'naviyatimizga eng katta urilgan bolta mana shundan bo'ladi. Qachonki ma'naviyat bo'ladi, o'shandan keyin iqtisod rivojlanadi. Shuni bilish kerak. O'shandan keyin mamlakat rivojlanadi. Qachon qaysi davlatda mana shu Qodiriyday Navoiylar ulug'lanar ekan, o'sha millat ulug' bo'ladi. O'sha millatni iqtisodi ham rivojlanadi. Boshqa fan ham rivojlanadi, hamma tomonlar rivojlanadi. Hamma joyda birinchi o'rinda ma'naviyat turadi.
bizni qachon ma'naviyatimiz past ekan, hech qachon uni mana unda sitilar qurib yoki 100 qavatli bino qurib ham biz ma'naviyatimiz boy qila olmaymiz. Avvalambor mana shundaqa katta rivojlanishdan oldin odamlarni ma'naviy qalban boyitish kerak. Qalban boyitish uchun esa Abdulla Qodiriyning asarlarini o'qish kerak. Unga hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak. Mani bu juda ham hayron qoldiradigan narsa, men adabiyot gazetamiz 4000 yo 5000 tirajda chiqadi. O'zbekistonda 33 million aholi bor. Adabiyot bo'lmasa millat bo'lmaydi dedi. Adabiyot bo'lmasa til bo'lmaydi. Tilni rivojlantiruvchi asosan adabiyotku, millatni rivojlantiruvchi, ma'naviy shakllantiruvchi. Nega bizda gazetalarimiz bunchalik past? Mana Sharq yulduzi chiqadi 2000-3000 tirajda. Sharq yulduzi 24000. Bu darajada bo'lmasligi kerak. Nega shunchalik bizda rivojlanyapmiz, tillolarimiz chiqyapti, oltinlarimiz, javohirlarimiz, neftlarimiz, gazlarimiz O'zbekiston shu darajada boy, lekin ma'naviyatga e'tibor yo'q. Nega gazetalarimiz, markaziy gazetalarimiz, nashrlar 20 yildan beri o'tiribdi bitta bosh muharrir. 20 nega ma'naviyatga qaramaymiz? Nega gazetalar davri jurnalistikaga e'tibor yo'q? U bosh muharrirlar o'sha Karimov zavonida ham o'sha o'tiruvdi, undan oldin ham o'sha hozir ham o'tiribdi. Nega ularni o'zgartirmaymiz? Nega hayot bilan qadam bir qadam tashlamaymiz? Nega taraqqiyot bo'lmayapti ma'naviy jihatdan? Nega jurnalistikamizda e'tibor qilmayapti? Chunki 25 yildan beri jurnalist qalam haqi olmaydi, yozuvchi qalam haqi olmaydi. Men ko'p yozuvchilarimiz ochlikdan og'zidan qon kelib o'lib ketganini ko'rdim. Ko'p yozuv bugungi 21 asr yozuvchilari. Chunki ularga qalam haqi yo'q, boshqa yo'q, e'tibor yo'q. Lekin mana shu siz hozir sanab o'tgan muammolarni hal qilish faqatgina hukumatning zimmasidami? Endi asosiy moddiy jihat hukumatni qo'lida. Kim hozirgi tadbirkorni ham 100 ta joydan quvadi, 100 ta joydan. Biror tadbirkorni yonida pul qilib birovga borishga endi bu Amerikada bo'lsa ekan tadbirkorlar boy bo'lib bir katta bir biznesmenlar bo'lib mana yordam ber. Bizni o'z tadbirkorlarimiz ham hali oftobga chiqqan yo'q. Balki chiqqanlari bordir, lekin bironta ma'naviyati yuksak men tadbirkorni ko'rmadimki, keling shu adabiyotga yordam beraylik degan mahal bironta tadbirkorni ko'rmadim. Mana bizda yozuvchilar uyushmasiga ham ko'p banklar birlashtirib qo'ygan, lekin u banklar men birontasiga bir yordam, bironta yozuvchiga yordam berganini ko'rganim yo'q. Yo palonchi yozuvchi mana romaningiz chiqdi yoki romaningiz kitobingiz chiqishga men yordam beraylik degan bironta bankni, bironta tadbirkorni hali uchratganim yo'q. Endi ular bilmadim, chunki tadbirkorda ham avvalambor ma'naviyatini rivojlantirish kerak, ma'naviyatini o'stirish kerak. Mana lekin O'zbekistonda ma'naviyat haqida tinimsiz eshitamiz. Tinimsiz gapiriladi. Tinimsiz rasmiyatchilik bor. Mana ma'naviyatchilar degan bir toifa ham paydo bo'lgan. U ministrlik ham bor, ma'naviyat ministrligi. O'shalar ham oylik olyapti, o'shalar hamma joyda yuradi, lekin ularni men birontasini xalq ko'rganini, o'shalar gapini eshitib mazza qilganini bilmayman. Hech bo'lmasa Abdulla Qodiriyni ulug'lab qo'yaylik, hech bo'lmasa shu birinchi podshomizni, ma'naviyatimiz podshosi. Undan keyin qolganlarni ko'raveramiz. Usmon Nosirni ulug'laylik, Cho'lponni ulug'laylik, qani? Men Cho'lponni yubiley umuman o'tkazilmadi. Oilasi yurdi ketidan rosa. Mana Fitratniki ham o'tib ketdi. Usmon Nosirni ham hech kim eski olmayapti, lekin tarjima qilgandan keyin chetga olib chiqsangiz hamma hayratlanadi. Shunaqa o'zbeklarni, man haqiqatda aytaman, bu balandparvoz gap emas, o'zbeklarni shunaqa boy adabiy merosi bor ekan. Mana 15 yil bo'ldi kecha va kunduzi tarjimoni Stefan Judanyon fransuz tiliga tarjima qildi. Fransiyada 20 asr buyuk romanlaridan o'rin olgan. Hozir mana oxirgi paytlarda O'zbekistonda kitobxonlikka e'tibor oshdi, rasmiy e'tibor va ko'plab mana arboblarning, mansabdorlarning qanday kitoblar o'qish haqida bila boshladik. Endi ular aytishni boshlashdi, mana men o'qigan 5 eng zo'r kitob degan bir ko'rinishda. Va deyarli hamma Abdulla Qodiriy yoki Cho'lponning asarlarini keltiradi o'sha yerda. Bu bir qandaydir bir jiddiy holatmi, nimadandir darak beradimi? Bu hech qanaqa jiddiy holat emas.
birovni 10 ta kitobini bir maktabda olib borib berish bu hech qanday jiddiy holat emas. Maktabda 2000 ta, 1000 ta bola o'qiydi. Unga 10 ta kitob nima bo'ladi? Nima uchun bunaqa darajaga bordi? Maktabni o'zini fondi yo'q. Bir tiyinga borib, mana shu yerdan kutubxonaga 4 ta kitob olishga fondi yo'q kutubxonani. O'sha davlat, o'sha xalq ta'limi vazirligi mana joy maqtanib gapiradi. Xalq ta'limi vazirligi maktablarga bersin fond, kitob fondi bersin, kitobga fond ajratilsin. Qanaqa u birov o'qisa 10 ta kitob olib boradi, o'qimagan maktablar yana yo'qmi? Har bitta bizning yoshligimizda o'qigan maktabimizda 2000, 3000, 5000 ta kitoblar bo'lar. U har bir maktabda o'zining kutubxonasi bo'lardi. Hozir maktablarda kutubxona yo'q. Faqat kimdir olib borib bergan 10 ta, 100 ta kitob bilan qo'yib qo'yishadi yoki qopga eski qolib ketgan kitoblar 4 ta, 5 ta osib qo'yishadi. O'shaning uchun Xalq ta'limi vazirligi alohida kitoblarga uchun maxsus fond ajratish kerak. Fondda o'sha maktabni direktori, maktab o'qituvchilari, maktab o'quvchilari xohlagan kitoblarni sotib olishga qudratiga ega bo'lish kerak. Mana o'shanda jiddiy ish bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Endi so'zimni oxirida bir narsa bilan bir xursand qilmoqchiman. Bizda hozir 100 yoshni qarshilayotgan Shukurullo bobo tiriklar, ulug' adibimiz, yozuvchimiz, kafans ko'milganlar romanini muallifi. O'sha kishi aytganlarki, men mana shu Pushkin bog'ida, hozirgi Abdulla Qodiriy bog'ida birinchi marta shu Usmon Nosirni ko'rganman, shu uzoqdan ko'rganman. Xuddi mana hozir bolalarimiz yuribdi, yosh bola. Lik paytimda 13-14 yoshimda Usmon Nosirni ko'rganman, uzoqdan ko'rganman. Shunaqa kelishgan yigit, shunday kirib kelganlarida yarqirab turgan ko'zlari qop-qora, yarqirab turgan gavda chiroyli yigitni ko'rganman. Shunaqangi Usmon Nosirni havas qilganman va o'shani ko'rishimni o'zi menga mana turmaga tushdim boshqa 30 40 50 yildan buyon shu ko'rishimni o'zi o'sha odam menga umid bag'ishlaydi, kuch beradi, g'ayrat beradi, shijoat beradi, ijod qilishga to'lqinlantiradi deb juda aytishga. Ko'rdingiz, bitta yozuvchini bir insonga qanchalik bir ta'sirini. Men o'ylaymanki, mana bugungi kunda Abdulla Qodiriyni ham nishonladik, ozmi ko'pmi, Abdulla Qodiriyni ruhi ham hammamizni ijod bag'ishlasin, kuch bag'ishlasin, ilhom bersin va millatimizni yanada yuksalishga yordam bersin.